Ya'ni ayoliga o'ta darajada hurmatsizlarcha muomala qiladigan, o'ta darajada qattiq tan jarohat yetkazadigan darajada qattiq tegayotganlar va muhtoj bo'lgan narsasini olib bermayotganlar va haligi rus tilida моральный deydiyu, моральный ezadigan erlar ko'payib ketdi. Haligi bizda buni yonmagan o'tin deydi. Yo yonib yonib yubormaydi, yo o'chib o'chib yubormaydi. Yonmagan o'tin deydi. Mana shu haligi bir joyga pasha kirib olib g'ing'illaveradi, topolmaysiz, topsangiz shu payt chaynab yuborgingiz kelib ketadi. G'ing g'ing qilaveradi, asabingizga tegadi. Shunaqangi erlar ko'payib ketdi. Unutmang, Payg'ambarimiz alayhissalomning bir hadislari bor. Unutmang deganim, unutmaylik shu hadisni. Pastkash odam xotinini kamsitadi deganlar. Pastkash erkak xotinini kamsitadi deganlar. Sabab, Alloh Qur'onda bizni xotinimizni kamsitishga ruxsat bermagan. Ashiruhunna bil ma'ruf degan oyat shu bo'ladi. Ya'ni xotinlaring bilan, ayollaring bilan chiroyli shakli shamoyilda yashanglar degani zulm qilma, urma, qarovsiz qoldirma, diqqat qilma.